Salom Dunyo TV kanalining aziz tomoshabinlari. Ushbu roligimiz orqali e'tiboringizga Hinoli qor nomli turk serialidagi obrazlari bilan ko'pchiligimizga tanish bo'lgan aktyor va aktrisalarni hayotiga oid qiziqarli ma'lumotlarni havola etamiz. Hinoli qor serialidagi bosh qahramon nazar rolini ijro etgan aktrisa Özlem Konker. Ushbu aktrisa 1973-yil 1-iyulda Turkiyaning Anqara shahrida tug'ilgan. O'z faoliyatini modellikdan boshlagan bu aktrisa aynan Hinoli qor serialidagi obrazi bilan mashhurlikka erishgan. Hozirda 47 yoshda bo'lgan ushbu aktrisa haligacha turmushga chiqmagan va farzandlari ham yo'q. Ushbu serialda Ali Muallim obrazini talqin etgan san'atkor Emrah Erdo'g'on Ipek. Asli xonanda bo'lgan ushbu san'atkor 1971-yilning 1-yanvar sanasida Turkiyaning Diyorbakir shahrida tug'ilgan. O'zbek tomoshabinlariga nafaqat aktyor, balki xonanda sifatida ham yaxshi tanish bo'lgan bu san'atkor hozirgacha 10ga yaqin film va seriallarda suratga tushgan. Emrah Erdo'g'on 2014-yilda Sibel ismli qizga uylangan. Bugungi kunda ularning bir o'g'il va bir qiz farzandlari bor. Bu serialda Halil Bey rolini ijro etgan aktyor Engin Şenkan. U 1944-yilda Istanbul shahrida tug'ilgan. O'z faoliyatini 12 yoshda dublyajda boshlagan ushbu aktyor hozirgacha teatr va kinoda ko'plab obrazlar yaratgan. Aktyor 1970-yilda Sidika Şenkan ismli aktrisa bilan oila qurgan. Hozirda bu juftlikni 2 qiz va bir necha nabirasi bor. Serialda Surayyo xonim obrazini gavdalantirgan aktrisa Nurseli Idiz bo'lib, u 1960-yil 6-oktyabrda Turkiyaning Istanbul shahrida tug'ilgan. Aktrisa 1983-yilda Turkiyalik taniqli bastakor Cem Idiz'ga turmushga chiqqan. Bu juftlik bir qiz farzandli bo'lishgan va 1999-yilda ajrashgan. Bugungi kunda 60 yoshda bo'lgan Nurseli Idiz yolg'iz qizi bilan Istanbul shahrida yashaydi. Serialdagi yana bir bosh qahramon Jabborlig'i obrazini gavdalantirgan aktyor Mustafa Avkiran. Bu aktyor 1963-yil 3-mart sanasida Turkiyaning Gaziantep shahrida tug'ilgan. Aktyorlik faoliyatini 1983-yilda boshlagan ushbu ijodkor o'zbek tomoshabinlarga aynan shu Jabbor og'a roli bilan tanilgan. Ushbu aktyor 1993-yilda Turkiyalik aktrisa Oğul Avkiran bilan oila qurgan. Bu san'atkorlar 22 yillik turmushlaridan so'ng 2015-yilda o'g'il farzandli bo'lishgan. Hinoli qor serialidagi tomoshabinlar yodida qolgan obrazlardan yana biri Devona Qambar rolini aktyor Murod Daltaban ijro etgan. Ushbu aktyor 1966-yil 5-may sanasida Turkiyaning Anqara shahrida tavallud topgan. Bu aktyor o'zbek tomoshabinlariga nafaqat ushbu serialdagi roli bilan, balki shu yili namoyish etilgan Opa singil qizlari serialidagi obrazi bilan ham yaxshi tanish. Bugungi kunda 54 yoshda bo'lgan Murod Daltaban o'zi tashkil etgan teatr studiyasida aktyor hamda rejissyor sifatida faoliyatini davom ettirmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, navbatdagi roligimizda ushbu serialdagi qolgan aktyor va aktrisalar haqida ham ma'lumot berib o'tamiz.